Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلصları. Bugün Kur'an tertibi dersliginin 23. dersini öğrenemiz. Bu dersdeki rece quyidagilardan ibaret. Yazılsa da okulmaydigan harfler. Söz başıda kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harflar. Ayrıcı ve bağlıcı hamza. Söz ahırda kelib, vasılda okulmay, vakfda okuladigan harflar. Dersdeki tayanç söz ve atamalar kuydagilar. Vakf, ibtida, vasıl. Ayrıcı hamza, bağlıcı hamza, kat'iyye, vasliyye, mad harfleri, hareket, sükunsuz, undaş. Yazılsa da okulmaydigan harfler. Köpçilik tillerde bolgani kabi. Arab imlosida ham ma'lum bir maqsadlarda, ma'lum vazifalarda yozilib, ammo o'qilmaydigan harflar bor. Shuningdek, so'zlarning bir-biriga bir kishi tufayli o'qilmay tushirib qoldiriladigan harflar ham bor. Bunday harflarni biz 3 turga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, söz başıda kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harf. Yani söz başıda keledi, sözlerini ulegende okulmaydı. Lekin öşe sözünün özden başlayıp okusayınız, onda o harf okuladı. Söz ahırda kelib, vasılda okulmay, vakf kılıngende okuladigan harfler. Umumen okulmaydigan harfler. Yazılsa da okulmaydigan harflarning ayrimlari Qur'on-i Karimga xos, lekin ko'pchiligi arab imlosida bor. Lekin farqli ravishda o'sha okulmaydigan harflarning aksari Qur'on-i Karimda maxsus belgilar bilan ko'rsatib qo'yilgan. Bu Qur'on o'qishni osonlashtirish, qulaylashtirish uchun qilingan albatta. Xo'p, yuqorida taqsimlangan 3 qism okulmaydigan harflarning birinchisi söz başında kelib, vasılda okulmay, ibtidada okuladigan harf hisoblanadi. Bunday harf birgina, u ham bo'lsa, bog'lovchi hamzaning alifi hisoblanadi. Shu o'rinda hamza haqida yana ma'lumot berishga to'g'ri keladi. Yuqorida biz hamza undoshining ifodalanishi, hamza harfining yozuvda qo'llanish usullarini o'rganib o'tdik. Endi hamza undoshining söz tarkibidagi talaffuzida ham o'ziga xos bir xususiyat haqida so'zlashamiz. Hamza undoshi sözning boshida kelishi ham, o'rtasida kelishi ham, oxirida kelishi ham mumkin. Sözning o'rtasidagi hamza, söz oxiridagi hamza doimo bir xil to'liq aniq aytiladi. Faqatgina söz boshida keladigan hamza ikki xil bo'ladi. Birincisi daima okuladigan hamza. Bunday hamza ayrıcı kat'iyye hamza deb ataladi. Ve yazuda daima hamza harfi bilan ifade etiladi. Mana jadvalda ko'rib turganingizdek, bu yerda hamza kat'iyye hamzani 3 xil harakat bilan kelgan surat qo'yilgan. Akbaru inna ujurun so'zlari. Bularning barchasida hamza qat'iyya hamza bo'lgani uchun yozuvda
hamza harfi bilan ifoda qilingan va u doimo to'la to'kis, to'liq, aniq talaffuz etiladi. Söz boshidagi hamzaning ikkinchi turi esa vasliya, bog'lovchi hamza deb ataladi. Sababi bu hamza agar mana shu hamza turgan so'zdan boshlab o'qilsa, hamza ham talaffuz etiladi, o'qiladi. Misol uchun Allohu Allohu desek, mana shu boshidagi hamza vasliya hamza albatta hamza talaffuz etiladi. Endi xuddi shu so'zni Allohu so'zini biror bir so'zdan so'ng unga qo'shib talaffuz etsak. Masalan, Rasulullohi desek, Rasulullohi desek, bunda hamza tushib qoladi. Rasulu Allohu bo'lmaydi. Yo'inki Rasulu Allohi bo'lmaydi. Rasulullohi. Mana shu joyda hamza tushib qoladi. Bunday hamzani vasliya, bog'lovchi hamza, ya'ni u so'zlarni bir-biriga bog'lagani uchun mana shu nomni olgan, mana shunday deb ataladi. Vasliya hamza so'zlar birikkanda tushib qolgani uchun u yozuvda hamza bilan ifoda etilmaydi. Biz bilamiz, hamza harfi so'z boshida faqat alif bilan keladi. Qat'iyya hamza alif bilan so'z boshida yoziladi. Yo'inki yolg'iz yoziladi so'z boshida kelganda hamza, unda ham hamza aniq yoziladi qat'iyya bo'lganda. Lekin vasliya hamza aslida alif bilan yoziladigan hamza. Lekin u so'zlar bir-biriga qo'shilganda tushib qolishi bor-ku. Ana o'sha tushib qolishi e'tiboridan yozuvda hamza harfi tushirib qoldiriladida, uning tayanchi bo'lgan alif yozuvda saqlanib qoladi. Bu alif hamzadan o'rinbosar evaz bo'lib yozuvda bu yerda vasliya hamza borligiga ishora qilib yozuvda ifoda etiladi. Lekin Qur'oni Karimda mana shu vasliya hamzaning alifi maxsus belgi bilan ko'rsatiladi. Bu belgi biz bilgan, siz bilan bizga tanish bo'lgan sod so'zining bosh qismidan yasalgan belgi hisoblanadi. Nega aynan sodning bosh qismi olingan? Chunki biz bu hamzani vasliya deb ataymiz. Vasliya so'zi sod bilan yoziladi. Vasliya. Ana o'sha vasliya, vasl so'zining sodidan ushbu vasliya hamzaning alomati sifatida uning alif ustiga qo'yiladigan belgi yasalgan bo'ladi va mana shu belgidan biz ushbu vasliya hamzaning alifini boshqa aliflardan osongina ajratib olamiz. Endi bu yerda agar masalan vasliya hamzani agar hamza harfi bilan ifoda qilinadigan bo'lsa, unda u so'zlarning qo'shilishida xalaqit beradi. So'zni noto'g'ri o'qishga sabab bo'ladi. Shuning uchun vasliya hamza yozuvda ifoda etilmay, alif qoladi. Lekin o'sha alif, o'sha vasliya hamza boshlab kelgan so'zdan agar boshlab o'qiydigan bo'lsak, unda hamza qaytadan joyiga kelib to'liq talaffuz etiladi. Mana jadvalda vasliya hamzaning yozilishi, o'qilishi, ibtidoda o'qilishi, vaslda o'qilish suratlari ko'rsatilgan. Birinchi misol: minal jannati mana shu joyda, mana shu joyda al jannatu so'zi, demak min so'ziga qo'shilgani uchun hamza tushib qolyapti. Lekin agar o'sha al jannatuni o'zidan o'qiydigan bo'lsak, ya'ni ibtidoda bu hamza o'qiladi. Biz min kalimasini olib tashab al jannati deb o'qiymiz agar mana shu so'zni o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak. Endi bu yozilishi narigi suratda edi, o'qilishi esa, demak alif umuman yo'q deb yo'qdek o'qiladi. Mana minal jannati deb o'qiladi. Alif xuddi yozuvda yo'qdek tushib qoladi. Ikkinchi misol: robbighfir. Bu so'zni agar biz bu jumlani ikkiga bo'lib ighfir so'zini o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak, hamza vasliya hamza talaffuz etiladi. Ighfir. Ighfir. Endi
uni oldingi so'zga, robbun so'ziga qo'shsak, u tushib qoladi. Uning o'qilishi esa mana keyingi ustunda berilgan. Robbighfir. Demak, alif xuddi yo'qdek yozuvda yo'qdek tashlab ketiladi. 3-chi misol. Bisalismu. Agar biz ikkinchi so'zni, vasliya hamza boshlab kelgan so'zni o'zidan boshlab o'qiydigan bo'lsak, alismu deb o'qiymiz. Lekin uni oldingi so'zga qo'shib o'qiydigan bo'lsak, unda alif tushib qoladi. Bisalismu deb talaffuz etiladi. Bog'lovchi hamza zamma harakati bilan ham, fatha harakati bilan ham, kasra harakati bilan ham kelishi mumkin. Lekin u qachon qaysi harakatni olishini biz hozir o'rganmoqchi bo'lsak, u sal murakkabroq mavzu. Uni biz keyingi qo'llanmaning keyingi bosqichiga qoldiramizda. Hozircha mana shu ma'lumot bilan kifoyalanamiz. Inshaalloh bu haqda batafsil to'xtalamiz. Endi o'qilmaydigan harflarning ikkinchi turkumini o'rganishga o'tamiz. Ikkinchisi so'z oxirida kelib, vaslda o'qilmay, vaqf qilinganda o'qiladigan harflar. Ya'ni bu tur harflar so'zning oxirida keladi, vaslda o'qilmaydi. Ya'ni o'sha so'zni keyingi so'zga qo'shsak, bu harflar tushib qoladi. Lekin o'sha so'zning o'zida vaqf qilib to'xtaydigan bo'lsak, unda ular o'qiladi. Bu turdagi harflarni 3ga taqsimlash mumkin. Birinchisi so'z oxiridagi mad harflari. So'zning oxiridagi mad harflari ular keyingi o'qilajak harf, o'qilajak so'z. Keyingi o'qilajak so'zning birinchi harfi sokin yoki shaddali bo'lsa, oldingi so'zdagi mad harflari tushib qoladi, ya'ni talaffuz etilmaydi. Ammo o'sha so'zni o'zida to'xtab, largi sukun yoki shaddali harf bilan boshlanayotgan so'zga qo'shilmasa, bu mad harflari o'qiladi. Lekin keyingi so'zga qo'shilsa, agar o'sha so'z sukun yoki shaddali harf bilan boshlansa, shaddali harfni ham birinchisi sukun bo'lgani uchun mana shunday, bunda bu mad harflari tushib qoladi. Mana jadvalda misolini ko'rishingiz mumkin. Birinchi ustunda yozilishi, ikkinchi ustunda vaslda o'qilishi, uchinchi ustunda vaqfda o'qilishi. Birinchi misol fil uqodi so'zi. Fi cho'zilish kerak, asli bu yerda yo, ya'ni bu yerda cho'zuq unlik bor, lekin keyingi harfga qo'shsak, vaslda o'qilishida u ya tushib qoladi. Fil uqodi bo'ladi. Lekin shu fi ni o'zida to'xtaydigan bo'lsak, fi deb cho'zib to'xtaymiz. Yana bir misol. Qolu du'u iborasi. Bu joyda mana vav cho'zuq unlisi bor. Ya'ni vav mad harfi bor. Bu yozilganda to'liq yozilsa-da, agar vasl qilinsa, u keyingi so'zga tushib qoladi. Masalan, o'qilishi vaslda o'qilishi shundoq. Qolu du'u. Lekin o'sha mad harfini olib kelgan so'zni o'zida vaqf qiladigan bo'lsak, unda u cho'zuq unli to'liq talaffuz etiladi. Qolu deb o'qiladi. Mad harflari mana shu kabi so'z oxiridagi mad harflari keyingi so'z harakatli bo'lgan o'rinlarda hech qachon tushib qolmaydi. O'qilmaydigan harflarning ikkinchi qismi so'z oxiridagi maxsus belgili alif harfi hisoblanadi. Buni belgini misollardan ko'rib olamiz. Bunda alif cho'ziq a unlisini ifodalab keladi va boshqa mad harflari qatori vaqfda o'qiladi, ammo vaslda tushib qoladi. Bunda alif cho'ziq a unlisini ifodalab keladi va boshqa o'rinlardagi kabi vaqfda o'qiladi. Vaqf qilinsa o'qiladi, lekin vasl qilinsa alif tushib qoladi. Bunday alifning xususiyati shundaki, u ma'lum so'zlarga aniq maqsadlar bilan ortiriladi. Mushafda esa alohida maxsus belgi bilan ko'rsatiladi. Mana hozir sizga havola etiladigan jadvalda
misollar aniq ko'rsatilgan. Mana birinchi ustunda so'zning yozilishi, ikkinchi ustunda vaslda o'qilishi, uchinchisida vaqfda o'qilishi berilgan. Yozilishda mana alif maxsus belgi olgan. Bu so'zni vaslda o'qisak va ana tarzida o'qiymiz. Va ana agar vaqf qilinsa shu so'zda unda va ana deb alifni o'qib vaqf qilamiz. Ikkinchi misol lakinna kalimasi. Bu kalimaning yozilishida ham albatta Qur'onga Qur'oni Karimga xos holat maxsus mazkur belgi qo'yiladi. Vaslda alif tushib qoladi. Lakinna deb o'qiymiz. Lekin shu so'zda vaqf qilinsa lakinna alif cho'ziladi. Bu xil alif ishtirok etgan so'zlar Qur'oni Karimda 6tagina xolos. Ulardan faqat ana kalimasi ko'p keladi, qolganlari betakror faqat bittadan keladi. O'sha Qur'oni Karimda keladigan mazkur 5ta so'z quyidagilardan iborat. Jadvalda ko'rishingiz mumkin. Lakinna azzununa ar-rasula as-sabila qawarira. Demak, bu maxsus belgini olgan alif ishtirok etgan so'zlar faqatgina 6ta so'zda, ularning 7-tasi yo'q, 5tasi betakror. Ularni biz o'rganib, o'qib chiqdik mana. Yozilsa-da o'qilmaydigan harflarning ikkinchi turi vaqfda o'qilib, vaslda o'qilmaydigan harflar edi. Ulardan ikkitasini o'rgandik. Birinchisi mad harflari, sokin va shaddali harfdan oldin kelgan mad harflari. Ikkinchisi esa maxsus belgili alif harfi bo'ldi. Mana endi uchinchisi so'z oxiridagi harakatsiz, sukunsiz undosh harflar hisoblanadi. Demak, so'zning oxirida kelib, bu ham mushafga xos, Qur'oni Karimga xos. Qur'oni Karimga, ya'ni mushafga xos bo'lganda ham biz muqaddimada aytganimizdek, Madina mushafi uslubida yozilgan. Hozirgi zamonaviy mushaflarga xos. Abdurrahmoniy yoki Abdulmalik Qur'onlar yoki Pokiston nusxa Qur'onlariga bu qoida tushmaydi. Bu o'rganayotgan qoidamiz, mana shu o'zimiz o'rganayotgan o'zimiz o'rganishni maqsad qilgan Madina mushafi turida mana shu usulda yozilgan mushaflarga xos holat. Mana shu mushaflarda undosh harflar, so'z oxiridagi undosh harflar belgisiz, harakat ham, sukun ham qo'yilmasdan yozilish holatlari bor. Mana shunday undosh harflar ham demak vaslda o'qilmaydi. Vaqfda o'qiladi. So'z oxirida kelgan vaqfda o'qiladi, lekin vaslda to'liq o'qilmaydi. Bunday undoshlarning o'qilmasligiga belgi ulardan keyingi kelgan so'zning birinchi harfi shaddali bo'ladi. Shu bois bu undoshlar o'qilmay tushib qoladi. Bu tur undoshlar asosan quyidagi harflarda ifoda topadi. Ba, ta, sa, dal, zal, lam, mim, nun harflari. Mana misolda ko'rishingiz mumkin jadvalda. Birinchi ustunda yozilishi, ikkinchi ustunda esa vasldagi o'qilishi, uchinchi ustunda vaqfda o'qilishi berilgan. Mana bir misol qad tabayyana so'zi iborasi. Biz o'qiganimizda dal tushib qoladi vaslda. Qad tabayyana deb o'qiladi. Lekin o'sha qod kalimasida vaqf qiladigan bo'lsak, unda dal to'liq aytiladi. Qod. Yana bir misol. Irkam ma'ana. Bu ibora biz hozirgi o'qigan suratimiz vasldagi o'qilishi, yozilishida esa ba harfi to'liq yoziladi, lekin
vaslda ba harfi tushib qolyapti. Negaki u belgisiz, harakatsiz yozilyapti va undan keyingi harf shadda bilan yozilyapti. Shuning uchun ba harfi tushib qoladi. Lekin biz ba harfida o'sha kalimada vaqf qiladigan bo'lsak, unda u ba harfi to'liq o'qiladi. Irkab. Yuqorida biz bir nechta undosh harfni sanab o'tdik. Endi yana shunga qo'shimcha qilish mumkinki, ikkita bir xil undosh harf kelsa, ikkita bir xil undosh harf kelsa, doimo ularning birinchisi tushib qolib, ikkinchisi ikkilantirib shadda bilan o'qiladi. Misol uchun mana jadvalda ko'rishingiz mumkin. Lahumma kalimasi. Biz agar uni vasl qiladigan bo'lsak, lahumma deb o'qiymiz. Vaqf desa lahum deb to'xtaymiz. Shu o'rinda bir mulohaza paydo bo'ladi. O'zi ikkita bir xil harf bo'lsa, shundoq ham ikkalasini ketma-ket o'qisa, shaddali harfni singari o'qilaveradi-ku, nega endi shadda qo'yib o'tiradi keyingi harfga deyish mumkin. Bu yerda bir nozik nuqta bor. Agar biz ikkala undoshni lahum ma undoshini shaddalamasdan, ya'ni tashdidli qilmasdan, ikkilantirmasdan o'qiydigan bo'lsak, birini sukunli, ikkinchisini harakatli o'qiydigan bo'lsak, unda ular uchun alohida talaffuz harakati kerak bo'ladi. Misol uchun biz agar shaddali o'qimasak, lahum ma deyishimiz kerak. Biz qo'shib yoryapmizmi? Lahum ma. Demak, bu joyda bir harakat bilan ikkala undosh aytilyapti. Mana shu tovushning ikkilanishi hisoblanadi va mana shu narsaga ishora sifatida birinchi mimning harakati olib tashlanyapti va ikkinchi mimga shadda alomati qo'yilyapti. Bu ham mana shu Madina mushafi uslubidagi yangiliklardan va demak mantiqan olib qaraganda juda ajoyib nozik qoidalardan hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir qoidani men mana shu Madina mushafiga doir bir qoidani eslatib o'taman. Bu mushafda qaysi harfga sukun qo'yilsa, o'sha harf to'liq talaffuz etiladi. Sukun yoki harakat qo'yilgan harf to'liq aytiladi. Harakat bo'lmasa, sukun bo'lmasa, demak o'sha harfda nimadir qoida bo'ladi. Bu qoidalarni biz batafsil inshaalloh birma-bir o'rganib chiqamiz. Hozir mana bir nechtasini o'rgandik. Shulardan biri agar ana shunday belgisiz, sukunsiz, harakatsiz harfdan so'ng shaddali harf kelsa, bu harf tushib qolib, shaddali harf o'qiladi. Shuning uchun bu harfni o'qilmaydigan harflar qatoriga qo'shiladi deb o'rganib o'tdik. Mana shu o'sha Madina mushafiga xos qoidalardan biri hisoblanadi. Endi bog'lovchi hamza ustida mashg'ulot qilamiz. 63-chi mashq. Wal asri bi rabbil falaqi ليلة القدر أيها المؤمنون على الأرائك له الأسماء وامرأته بئس الاسم وإذ استسقى فمن ابتغى الذي يدعو اليتيم وانحر ذو العرش واذكر اسم ربك رب العالمين
İllellezîne âmenû وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ Nabattaki maşık, vakfda okulup, vasılda okulmaydigan harflerge bağışlanadı. 65. maşık. هَذَا الَّذ۪ي في الأرض ما العقبة إلا الذين ربحت تجارتهم يلهث ذلك مِنْ رَبِّهِمْ هَلْ لَكُمْ وَدَّتْ طَائِفَةٌ لَكِنَّ هُوَ أُجِيبَتْ دَعْوَتُكُمَا مِنْ مَاءٍ يَا بُنَيَّ ارْكَمْ مَعَنَا يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ İndi etibarınızda növbətdəki tapşırıqını havale etəmiz. 33. tapşırıq. Yazılsa da okulmaydıgan harflər degəndə nümanı düşündünüz. Söz başındakı hamzə neçə xil boladı və ular nümə deyib namlanadı. Söz başındakı hamzalarının qay biri yazıda qanday ifadələnədi? Mədh hərfləri qaçan okulməydi? Məxsus çözüq dairə şəklindəki belgi artırılgən hərf bar söz Qur'an-ı Kerimdə neçdə və onlarının qay biri köp üçrəydi? Bu dərsimizə dair məşqlər mənəşələrdən ibarət idi. Özü, umumən algəndə yazılısa da okulməydiyən harflər xüsusunda əytədiyən sözlərimiz əsasən mənəşələrdən ibarət. Yəni, bu barədəki qaydalarının əsasi qısmını örgənib ötdik. İndi yenə bir qaydamız var bu mavzuda. Bunu inşallah gəlgüsü dərsdə örgənəmiz. Allah özü bu dərsdə örgəngən ilmimizin mənfaatli əcru, savabını mülkül qılıb ata qılsın. Və səlamu aleykum və rəhmətullahi və barakatuhu.